Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Allah Teala'ya hem senalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yedir salavatlar olsun. Savallar ki Allah Teala kadar kıyancı. Cevap kılıp tüketemiz. Sıkılıp da gereken. Hoş. Assalomu alaykum domla, yaxshimisiz? Qilayotgan ishlaringizni rivojini bersin domla. Meni tashxisim atletiska anemiya kasalligi bilan og'rib kelaman. Sizni tavsiyangiz bilan asal pista iste'mol qilib boshladim. Savolim 3-chi kunda burnumdan qon keldi. Azroq 3-4 minutgacha kuchlilik qilmadimikin? Alhamdulillah. Alloh taolo ota-onamizdan ham mehribon zot. Bu vojib sunnatlardan foydalanish degani har qanday kasallikda 100%ga 100%ga yuvarishlik degani. Endi qarangki, bu aplastik anemiya, bu tinkadagi buzilish holatlari hisoblanadi. Qonda umumiy qon de tarkibi mutlaq buzilib ketadi. Tushuntirdimmi? O'shini aplastik anemiya deydi. Endi qon tarkibini alhamdulillah tezda go'zal suratda o'z holatiga keltirib qo'yadigan bu vojib shifolar hisoblanadi. Bu ani og'rib kelaman deyapti. Buntayda gap bordi. Uzoq yillardan beri doktor topganini topgan olib topshirib kelib yuribdi. Shifosi yo'q, boshqasi yo'q deydi, yuraveradi, yuraveradi, oxiri kimika dori darajalari o'ta yuqorilashib bo'lmay qolgandan keyin iyog'larni eplolmasdan qolganda endi deydi. Bag'i xudodan deydi. Tushuntirdimmi? O'sha hamma yo'lda pishirib, ichiga to'ldirib bo'ldi. To'ldirib bo'lgandan keyin endi bag'i xudodan deydi. Shunday narsaki asa xudodan degan odam oltin xudodan degan dedi, ish boshqacha ketadi. Garantiya dedi ular. Garantiya dedi. Gap bo'lishi mumkin emas, 100% dedi. Vafsi yaxshi bo'lib ketasiz dedi. Doriga tiqilgandan keyin uji bu nakamon bo'ldi. O'sha narsani olmasa qon yomon darajada tushib ketadi. Qonni sun'iy darajada ko'tarib bo'lmaydi. Tushuntirdimmi? O'zi sun'iy darajada ko'tarishlar, ukol dorilar bilan yo qon quyishlar bilan degani o'zi qon ketishiga ko'proq sabab bo'ladi. Qonni quyishlik bilan emas, qon olishlik bilan bitta qismi bizda vojib sunnatlarda davolashda bitta qismi qon olishlik bilan zulik, hijoma, shunga o'xshagan holatlar bilan foydalanishlik bitta qismi xolos. Lekin bu yerda qonda davolanishda asosiy qismi vojib sunnatlardan. Endi bu yerda mana asal bilan pistani deyapti, xo'p. Pista muboh, asal vojib. Foydalanyaptikan 1 2 3 3-chi kun quvvatiga qarab turib 3 kunda, bo'lmasam 4 kunda. Birinchi bosqich deymiz, birinchi bosqichdan o'tib oladi. Birinchi bosqich nima desa, markazlashgan kasallik butun atrofiga to kapillarlargacha to'lqin qilib berib turibdi o'sha narsani. O'sha markazlashgani qolib turib, to'lqin bo'lib berib turganlarini chiqib ketishligini biz birinchi bosqich deymiz. Tushuntirdimmi? Bu birinchi bosqich. Birinchi bosqich 3-4 kunda tugaydi. O'shanda birinchi bosqichga tugayotganda bitta qon kelishliklar, buzilishlar, bitta qiynalib turib, yengil bo'lib, voy, xudoga shukr deydi. Yengil bo'lib oldim deydi. Yengil o'zimni juda yomon yengil his qildim mana xudoga shukr deydi. Bu birinchi bosqich edi. Keyin vojib sunnatlardan foydalanish davom etaveradigan ikkinchi bosqich boshlanadi, uchinchi bosqich boshlanadi. Ikkinchi bosqich haligi markazdagi kasallik mutlaq tugashligi. Bu ikkinchi bosqich asosan ikkinchi bosqich kurash ketadi. U ham xronitski bo'lgan bo'lsa 3 partiyada ketadi. Xronitski bo'lmagan bo'lsa 1 partiya bilan hal bo'ladi xudo xolasa. Ikkinchi bosqichi.
Bu bir üç partiya diyelimiz, üç baskıç. Bir yarım ay, bir yarım aydan üç madde dam alıp, asıl adil halatlarda faydalanıştık. Bu, şimdi halat ki, üç baskıçta tügegenden ki gen, Kraniskisi. Kraniski bu yani bir baskıçta tügegenden ki gen, ikinci baskıç tügede, aşağı, İkinci basış tügedi, ikinci basış tügegenden ki yine bir yarım ay tındırıp durup üçüncü baskıç. Üçüncü baskıç ne madde yani ise tıkılanış. Ucu haligi adam halat tınlık yaşı bu buladı, onda kemik gözler kalmıyordu. Halat normatif halat ki çık buladı. Ana şimdi üçüncü baskıç dedi. Şunu aldın mı? Bu oldu. Şimdi şunu bilen ne buladı? Dilediğim diyen bolsa şunu bilen üçüncü baskıç. Gitti. Tügadı haligi inson normativ hayotga qaytib bo'ldi. Tushuntirildimi? Normativ hayotga qaytib bo'ldi. Bu üç bosqichlik davolanish uslubiyatlari. Bu bizda vojib sunnatlardir. Endi bunda albatta jarayonlar bo'ladi. Birinchi bosqichda shunaqangi holat, ikkinchi bosqichlarda ham o'ziga yarasha o'lim hayotda o'tishlar kasalligiga qarab turib. O'shuning uchun to'xtatib qo'yilmaydi, astoydil harakat qilinadi. Vaciplerde hammasidan sıralı halatlar faydalanan. Yani hamması bu yan bile bizdeki elime dedi o Latin Amerika'dan o darın hep gelesen. Ben etten ben onu hep gelesen. Ben onu hep gelesen de adam elde pülünü alıp ne kadar sarı kılıç değilmezse. Vacip sünnet diyeceğine şunu diyeyim. Mazda narsak ki hemen yoku bir kere. Çünkü herhalde hemen yoku bir kere. Bu çünkü insanlarda şöyle hangi bir halat var ki u bu deyişkeniga, toş açışkeniga, başka böyle yakıganiga, biz bundaki bizneslerde paçağını çıkarıp sındırıp da şey yap, salamatlı bu iş yakıganlarını da. O çünkü ular bunu geçidelmezse, yamanlasa, o adamlar şu koyu göğüş yapıp kaptı, kiti yaptı da arkasıdan. Ha insan, Allah senge yengililerde bir yan bu sa. Vatanımızdan hem mihriban zat bu sa. Hama yoku cayda bu sa. Ham cho'ntagingga, ham o'zingga, hamma tomondan hamma tomondan hamma tomondan chiroyli go'zal suratlarda go'zal suratlarda ham dunyoying, ham oxirating, ham bu hayot dunyoda cho'ntaging, ham vaqting, hamma tomonini ekonomik holatda qilib beradigan qilib qo'ygan bo'lsa vojib sunnatlarda. Shunaqangi bir go'zal shifolarni Alloh taolo bergan bo'lsa-yu, inson boshqa tomonga qarab ketsa. O'shanga bunday qarab turib, Yunus alayhissalom baliqni qornida bekorga aytmagan ekanda, qarang. Tanaddati zulmati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Alloh taolodan o'zga iloh yo'q. O'zimga o'zim zolimlardan bo'lib qoldim deb. Haqiqatan inson o'ziga o'zi zulm qilar ekanda, undan Xudo deb turib, to'xta. Haligilarga o'xshab hamma yo'q bizneslari bo'lib tugab, hisobda hamma yo'g'ini shirib, uy joygacha sottirib, hamma yo'g'ini yig'ishtirgizib bo'lgandan keyin endi ba Xudodan boravering endi o'limingizni kuting deyishsa, bu juda ayanchli holatda bu odam uchun. U odam ham ashuni kasb qilgan odam ham qiyomat kuni qattiq javob beradi. Nima deydi yana? Biz qo'limizdan kelganicha harakat qildik deydi. Bunday olib qaralganda shariatni shasini bilmaydi. Şer'i hükümlerdeki umumen nol. Allah buyurdu, Allah kaytardı, nol. Kılıyetken amelleri hammasi nafsiyeye bağlanı yaptı. Onu diye alıp karargen de, ahir akıbet, ki gün hemen yoğunu şöyle bu yandan ki, hali insan, kona bayram bu yandan ki, şimdi bana Kudadan dedi. Aşı bana Kudadan dedi ki, başıdan uzun hammasi Kudadan. Hammasi Kudadan. Bizdeki mubah narsalar bizda shifo yo'q, vojib sunnatlarga o'ting desa, qiyomat kuni shoyatki qattiq javob bermasa-da, Xudo xolasa inson tan olishligi bu mardlik hisoblanadi. Ularda hamda tan olib tur, to'xta, bu vojib sunnatlar bizni qo'limizdan kelmaydi. Shunchadan beri birortasi bir maza qilib bizda davolanmagan. Biz og'riq qoldiramiz. Shu dori o'rgatamiz, bir umr dori ichadigan qilib qo'yamiz. Undan vojib sunnatlarga o'ting desa, Xudo xohlasa, inshaalloh, mana shunaqangi holatlar bo'lmaydi. Insonlar bemalol holatlarda vojib sunnatlardan foydalanadi. Shuning uchun bu aplatinskiya anemiya 100% yaxshi bo'lib ketadigan kasallik.
biz bergan tinkadigan ma'lumotlarimizga bir nazar solsin, o'shundagi ma'lumotlardan foydalansin. Imkoniyati bo'lsa bu tinkaniki miyadan tinkaga kelganda eplamay qolishadi, kelib turib berdi. Bizi nazoratlardan o'tib tashxislarni aniq qilib qo'ydirib, xudo xohlasa tadbirlarda chiroyli qilingani yana maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana hozir bitta qizimiz keldi-yu, miyadan tinkaga yurgan bo'lgan, juda og'ir proseslar, oxiri tinkadagi protsesda uylarida o'talmasdan mana kelib bu yerda tugatyapti. Mana qarang, bemalol yuribdi. Men borganda o'lim hayot yotgandim, bunaqa holatlar yo'q edi. Alhamdulillah. Bu nima deydigan bo'lsa, bu Alloh taoloning bergan ne'mati. Vojib sunnatlar absolyutni bekorga narsa. Endi shunday holatdamizki, bu har bittasi eng masalan xuddaligi mablag'ga qadalayotgan joyi deydigan bo'lsak, Alloh taolo Rahmon surasida aytib o'tyapti-yu. Ehson mukofoti ehson bilandir, deyapti. Hayr ehson qiladi, moliga baraka kiradi, ehson qiladi, kasaliga shifo beradi, ehson qiladi. Alloh taolo muammolarini hal qilib qo'yadi. Chunki u ham Xudo uchun bo'lsa. O'shuning uchun biz aytamiz, xizmat haqqi yo'q. Ehson asosida qurildimi, Xudo xolasi uni orqasida juda katta narsa turibdi. Juda katta Alloh taoloning juda katta yordami, nusrati turibdi. Shuning uchun ehson miqdor bo'lib turib, xayri ehson qilinib turiladigan bo'lsa, xayri ehson qanday, miqdori qanaqa ekan desa, shunday holatki, diniy idora belgilaydi. 25 ming so'm fidya puli belgilandimi? Ehson miqdorini ham kam o'shanga qadalish kerak. Bitta ro'zadorda 1 kunlik taom hisoblanadi. Tushuntirildimi? Ana shunda Xudo xohlasa o'zini hisobini olsin. Bu misol vaqt cho'zdi, boshqa bo'lak. Dunyoni qaytada davolan, Amerikada davolanyaptimi? U yerda ham o'ziga yarasha qiynalgani bor. Rossiyada davolanyaptimi? O'ziga yarasha qiynalgani bor. Shuni 25 ming so'mdan ajratib turib, hisobini olib turib, o'shanga qarab turib qilinaveradigan bo'lsa, Xudo xohlasa vojibda xayr ehson qilib kasallarni davolaylarga ham tushadi. Tushuntirildimi? Turib, Xudo xohlasa inshaalloh dunyoni qayerida bo'lsa ham vojiblardan tinni holatda foydalanish bo'lib turib, Xudo xohlasa inshaalloh haligi inson haligi muammolarda hal bo'lib ketaveradi. Hozirgi holat bizni nimalarimizda ehson masalalarini meditsina bir haligi nimasi bo'lar, akulaga o'xshagan narsaga hammasini yeb bitirib tashadi. Kasallik masalalari unaqa narsa yo'q. Undan ko'ra deydi, shunga deydi, bitta bo'lsa ham ana nima deydi. Senepar olib kelsam deydi, yani nima deydi, nol grip olib kelsam ikkita keladi bunga deydi, maza qilib ichaman undan qoladi. U ehson boshing duramanmi deydi, ketadi u deydi. Lekin bu yerda yaratgan Robbisini va'dasi esda yo'q. U dorilari yana keyingisini chaqirib turaveradida. Bu meditsina shu asosda qurilgan, yahudiylarkida bu. Shu asosda bittasini eshitsangiz, ikkinchisini talab qiladi. Insonga ta'sir doirasini manman degan professorni shunday olib kelsin, kasalni olib kelsin, dori qo'lini qilsin, ta'sir doiralari qanday ketayotib turganini, qayerida qanaqa ketayotganini Alloh guvoh aytib bera olamiz. U nima deydigan bo'lsa, u shunaqangi bir narsaki, nima desam bo'ladi. Uni ta'sir doirasi, masalan, yelkangizga bittasi bir musht ursa, sal bir g'alati bo'ldi-yu, xuddi shunga o'xshagan holat. Tushuntirildimi? Ha, ana bunda nima holati yo'q. Shifo holati yo'q. Chunki necha yil, necha zamondan beri 30 yildir tepasi, necha yil o'tib ketdi, alhamdulillah. Shu ilm Allohning hukmi, oliy bo'lishligi, vojib sunnatlar dunyoni ko'rishligi, shu yo'lida harakatda ekanmiz, bizda bunaqa kuzatuv holatlar, bu bo'ladigan muomala muloqotlar, ularda ta'sir doiralari ba'zi holatlarda o'lim holatlariga olib qo'yishadi. Alhamdulillah, vojib sunnatlar bilan la ilaha illalloh bilan o'tishlik hammaga ham emas o'zi. Nima desa, ma'lum bir nima, mana shu dori bo'lganda yaxshi bo'lib ketadi. Yo qo'shimcha shunaqangi bir narsalarni qilgan, ha, vahima, vasvas, ketdi, ichdi, ketdi, o'lim holatigacha olib qo'yyapti. Nimaga? Uning ta'sir doiralari. Bu tirik jonmiz. Tirik jonmiz. Asha ukoliz bor-u, qilayotgan ukolda yonboshlabdi, bechara odamga qilyapti. Yana ham Alloh taolo shunaqangi chevar zotki,
O adamda organizmini doimiy tozalanadigan qilib qo'ydi. Yuroyda har urishida tozalanadigan qilib qo'ydi. Shunaqangi cho'tkani cho'tki qilmasa-da, hozir siz bilan biz ana shu qilayotgan ukolini shunday tortsin. Tortib turib bitta tarvuz ichiga bitta haydasin. Ha? Haydagandan keyin hali tarvuzni olib bir so'yib yilasiz, yalasizlarmikin? Bittasini. Insonga minglab kirib ketyapti. Alloh taoloning chevarligini qarangki, o'sha narsalarni Alloh taolo tinimsiz organizmni bartaraf qilib bartaraf qilishlik bilan shug'ullanib yotibdi. Ya undan rivojlanish bilan shug'ullan, chiroyli holatlarda. Vojib sunnatlar bilan shug'ullansin-a. Hozir zaiflik deyapmiz, jinsiy zaiflik, hamma tomondan zaiflik, ko'z, boshqa bu bilib qo'yaylik. Vojib sunnatlar bilan shug'ullanadigan bo'lsak, organizmimiz, shu tanamiz o'zimizni yoshimizdan 15-20 yosh pastga sakiraveradi. Tushuntiradimi? Yosh yuradi, 15-20 yosh yosh turadi. Keyin undan tashqari organizmda qarishlik degan narsa bo'lmaydi. Tushuntiradimi? Bu vojib sunnatlar shunaqangi berilgan katta ne'matga endi qo'yaverasiz-da. Siz bilan biz nima bo'lyapmiz? Bu narsalarni birinchi darajada bilmayapmiz-da. Qag'idagi bir narsalarga o'tib olib turib, kasalliklar, xurujlar yana ham battar qilyapmiz. Bechara inson bu hayot dunyoda ham qiynalib, oxiratida ham yutqizib qo'yadi. Endi vojib sunnatlarda shunday holatki aflatoksinemiya. Qon tarkibi buzilishligi. Qon tarkibi shunaqangi bir cho'tki holatga o'ziga keladi, 18 kun ichida qon tozalanib bo'ladi. Tushuntiradimi? Endi siz bilan biz olgan ukol dori balobat og'izi bitta tarvuzga bitta ukolni nima qildik? Endi bu sistemamizdagi buzib tashlagan jigar holatlardagiga necha vaqt ko'proq ketadi. Bosqichma-bosqich 2-3 ta bosqich bilan xohlagan joyda analizini topshirib yuboraveradi. U narsalar xudo xohlasa qolmaydi. Mana hozir ham o'qishlarimizga qatnashyapti-ya, aplyatsiskanamiya. Kelganda mana yuralmay turadi. Aqqa tupurgan, baqqa tupurgan qon. Polni og'zidan qon keldi. Necha o'qishlarimizda bo'lib tugatilgan yo'q bu bola. Eri xotin kelib davolanib ketishlik kerak. Nima desa, ozgina rezultatdan katta effektni ko'rdi. Yangi kuyov bo'lar ekan endi hozir uyda yuribdi. Kelib davolanib tugatib ketishdi kerak. Ashunda xudo xolasi o'zini yutug'i bo'ladi. O'shuning uchun bu vojib sunnatlardan foydalanish 100%ga 100% kafolatli hisoblanadi. Shuning uchun bu aplastisiyalemiya bo'yicha savol berganimiz, bergan temalarimizga kirsin. Jarayonlar degan temalarimiz juda katta katta bosqichda berganmiz, chunki bu inson uchun zararlasa, darro ukoligayu, dorisigayu yopishib olmasin degan maqsadda jarayonlarni berganmiz. Shu kuni shunaqa bo'ladi, shu yerga kelganda shunaqa bo'ladi, shu yerda o'tayotganda shunaqa bo'ladi degan ma'lumot nimalarimiz xudo xolasa o'ta ko'p, mukammal, kafolatlik va albatta o'sha bo'yicha amal qilinadigan bo'lsa xudo xolasa haligi inson tushkunliksiz yaxshi bo'lib ketadi. Mabodo olamdan o'tishni peshanasi yozgan bo'lsa, vojib sunnatlar bilan olamdan o'tsa do'ppisini osmonga yig'risin, qaytib tushmasa ham roziman desin. Nimaga desa, hammaga ham emasda vojib sunnatni olamda o'tib olish. Hozir qani mana dori bo'lganda, ey anoni qiyalimdan bunaqa bo'ladi deb mushrik holatida o'tib ketyapti odamlar. Bilyapsizlar hozir. O'lim holatlari, hozirgi kundagi insonlar holatlar juda yuqori darajada pastga tushib ketganda, bilmayman qanday bu holatda najot topib olamiz. Nimaga? Yashayapmiz. Hali dajjol yo'q shu darajadamiz. Dajjol chiqsa qaysi holatda bo'lamiz bilmayman. Hozir dajjolsizmi, dajjolchalarga shunchalik ergashib ketilinyapti. Ularda yahudiylar oddiy shunday qilib turib ahmoqimizni chiqarib qo'ysa bo'ldi. Shu bilan yopishib olgan hammasi. Nima? Ha, andaqa bundaqa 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 qilinsin. Gapiraveradi. Ana bitta 0 grippdan chiqqan zo'rlar. Mana taqiqlab qo'ydi ular. Yosh bolalarga bunaqa bunaqa qilinsa, ana dedim. Nima bo'ldi ana dorilari? Hozirgacha bolalar o'lyapti. Ko'ryapti, hozirgacha bolalar ana shu ukol dorisini, balo battallarini, hali doktor momlarini yo, o'shlar ta'siri hozirgacha urib yotibdi. O'shuncha bunday olib qaralganda bu bo'pti bittasiga xolos. U hammasini jugani yahudiyning qo'lida. Yahudiyning qo'lida turibdi. O'shuning uchun bunday olib qaralganda Alloh va Rasuliga qaytamiz, Xudo xolasa najot topamiz. Savol bormi, yo'qmi?
Yaxshi, savol bo'lmasa, yakun qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.